Zo'r o'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. gol! Darvozabon. Zarba! Gol! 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 Bir kuni unday, bir kuni bunday, ko'ngling bu hayotning mitti uchqunday tez jonib uchshin his qilyaptimi? Qayg'uga berilma, kuyinma, jo'ra, o'ylanib o'tirma, tur undan ko'ra sinovni bergandan chorasini so'ra, to'xtama toki yurak uryaptimi? Chempionatdagi eng super gol shu bo'ladi. Tanangda bu jon O'ziga ishondi, darvozabon bilan yakka-yakka chiqdi va oyoqlar orasidan kirdi. Mana ko'ramiz, darvozabonimizni darhol boshlaganiga respekt. Bu assist, do'stlar, bu Edersoncha assist bo'ldi bu. Qarang, qanday o'tib ketdi Sadriddin. Hop, oyoqlar orasidan. Va yana bitta. Bu kolxoz uchun, bu rais uchun deydi. Shunday. Mashhur film. Takroriy lavhani qachon bunday sharhlaganmiz, bilmayman, lekin yana bitta. Yana bittasi, mana, marhamat. Ha, do'stlar. Hozir aytib turgandek, bunaqa.